endi Оnix ga to'lov boshlandi deb Gentralarni bezabez chiqarish men. Yaxshimi shu narsa? Mana hozir akamiz mashina olibdilar. To'lov qilgan ekanlar. Borsalar xullas mashinangiz bezabez deb aytibdi. Men abesligiga to'lov qilganman desalar, abesligiga 1 millionmi, 2 millionmi doplata qilasiz. Mana sizga abesligini beramiz. Bundan keyingi odamlarniki uje bezabez keladi deb aytishdi. ABS sistemasini bilasizlar, tormozga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Men sizlarga hozir ko'rsataman ABS nimaligini. Endi o'zi shunday ham qimmat bo'lsa endi bez ABS chiqarish xato deb bu mashinalarni. Mana ko'rishingiz mumkin, mana ham bitta, mana ABS blok bor. ABS blok boyga yetib o'tganimda tormoz sistemasiga yaxshi ta'sir ko'rsatadi, avariyaniy situatsiyani oldini oladi. ABS nech bilan turardi? Nima yecha olishadi? Yaxshimi endi shu narsa? Mayli, Onix'ni narxini boplab olishdi. Endi xatabi Gentra'ni narsalarni ertaga bezluk deyishyapti, ana diskasiz deyishyapti. O'zini holiga qo'yildi bu bechorani ham. Chiqsinmi ham bir odamlar haydasin maza qilib. Shunda ham Onix'ni narxini bundan ancha baland qilib qo'ygan bo'lsanglar. Xullas, nima ham dirdu, insof so'rab qolamiz. Salomat bo'linglar.